Bazı rivayetlerde kiladı. Osman'dan bir bulutlar ötüp bulutdan bulutlar kelir aytarken ki ey cennet ahli nima yoqdiray derken. Shunda ular bizga joriya yoqdir desa bir to'da xuddi yomir yoqqanday joriya yoqdirib ketar ekan ustiga. Ya'ni lahum ma yashauna fiha. Ular uchun nimani xohlasa shu bor degan Alloh taolo. Jannatda ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan insonning xayoliga kelmagan ne'matlar bor. Lekin bu yerda ba'zan sherda bir savol bo'lib qoladiki, ayollargachi? Bu hammasi erkaklarga bu narsa xo'rinlar yoqib ketaversa ularga ayollarga nima yoqadi? Ayollarga bunaqa narsa aytilmagan. Alloh subhanahu va taolo o'zi erkakni erkak, ayolni ayol qilib yaratgandan keyin erkakni lazzatlanayotgan narsasini biladi Alloh taolo. Erkakni ko'z to'ymaydi desam, mana shu bilan xursand bo'ladi odam. Qiz bolalar, ayollar bo'layotgan bo'lsa boshqa narsa bilan, hattoki ayolni masalan haqida Alloh Rasululloh hadislarida aytganki, ayol kishini shunchalik husni jamoli xori inlarni husni jamolini oldida xuddi kiyimni astari bilan ustidek bo'ladi degan. Masalan, kiyimni ustki tarafi qanchalik chiroyli bo'lib, astariga masalan nima bo'ladi? Masalan, ko'rpalarni astari qanaqa bo'ladi, ust qanaqa bo'ladi? Ayolni ayollar mana shunday bo'ladi. Ayol kishini o'zini chiroyli bo'lib, chiroyini bilishligini o'zi katta lazzat. Hammadan chiroylisan sen degan narsani o'zi his qilsa, bu ne'mat ularga boshqa narsa kerak emas o'zi. Keyin taqinchoqlar, har xil nimalar, ne'matlar ular erkaklarga bor bo'lgan narsalar hammasi ularga ham bor. Lekin ayolni tabiati erkaklarga xuddi erkak ayolga qiziqqanday, ayollar erkakka qiziqib ketavermas ekan. Masalan, buni misolida aytish mumkin. Bir odamda bir o'g'li, bir qizi bor. O'g'liga aytadiki, "Sen yaxshi o'qisang", deydi, "chiroyli xotin olib beraman senga", desa. Xursand bo'ladi. Ha? Odil. Imtihondan o'tsa, chiroyli xotin olib beraman desa, dadasi o'qiydi keyin. Va'dami deydi, va'da deydi, bo'ldi o'qiyman deydi. Agar qiziga aytsa, "Sen imtihondan o'tayotgan bo'lsang, yaxshi erga berib yuboraman seni", desa, xursand bo'lmaydi, yig'laydi qayta. Xafa bo'ladi u. Qani qizning tabiatini qarang. Alloh shuni yaratgan. Ayolni Alloh taolo mana shuni yaratgan. O'sha bilan xursand bo'ladi ayol. Ya'ni ayol o'zini eri bitta eriga qiyo boqishlik bilan va o'zini chiroyliligi bilan va atrofidagi taqinchoqlari yo o'zidagi ne'matlarini borligi bilan va qancha erini agar qancha yuzlab minglab bo'lmaydimi agar xo'rinlari bo'lsa, o'shalarning ichida u xuddiki quyosh yulduzlarning ichida porlab turganday chiroyli bo'lib tursa, ayolga o'shani o'zi katta lazzat bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi yaratgan zot, o'zi biladi. Ala ya'lamu man xalaq va huwa al-latiful khabir. Alloh subhanahu va taolo o'zi yaratgan, o'zi yaxshi biladi. Shuning uchun ham o'sha kawaiba atroba bular erkaklarga aytilgan bilan, lekin ayollar ham o'ziga yarasha ne'mat bilan ne'matlangan. Hech qachon jannatga kirgan ayol, "Ey Robbim, bizni erkaklardan kam qilib qo'yding" demaydi hech qachon. Chunki ayolni o'ziga yarasha rohatlanayotgan narsasi bor. Hozir ham shu dunyoda hozir aytgan misolimizni ham mana qarang. Uylantirib qo'yamiz desa, o'g'il bola xursand bo'ladi, erga berib yuboramiz desa, u yig'laydi, xafa bo'ladi. U ham xursand bo'lishi kerak o'zi aslida agar bu narsa xuddi o'g'il boladek bo'layotgan bo'lsa. Yo'q, tabiat bir-biridan boshqa-boshqa. Ayol boshqa, erkak boshqa bo'ladi.